bugun hamma joyda palatkasini buzib o'zimizni yurtdoshlarimiz hammamiz ko'chada qoldik. Mana aka, yurtdoshimizga iltimos, ota-onalar, o'zimizni yurtdoshlar, yetkazsalaringiz, biz ko'chada qoldik. Pul yo'q, boshqa yo'q, choy yo'q, non yo'q, yotadigan joyni o'zi yo'q. Ko'chada qolib ketdik. Iltimos sizlarga, hammani ham farzandi bor, otasi bor, onasi bor, yurtimizga qaytgimiz keladi. Iltimos sizlarga, yetkazingizlar. Bu muhojirlar bir necha kundirki ochiq dalada yashashmoqda. Ular o'tgan haftada O'zbekistonga qaytarilganlar safida vatanga qaytmoqchi bo'lishganini aytishmoqda. Ularning nomlari konsullik ro'yxatida bo'lmaganligi sababli shu yerda qoldirilgan. Mana hamma ko'chada qoldi. Hamma O'zbekiston fuqarosi. Shu avtobusdan qolib ketganlar hamma barchasi. Mana bugun 24-may. Hamma ko'chada. Palatkalarni yig'ishtirib olib qo'ydilar mana. Palatkalar yo'q. 24-may mana. Odam yotibdi. Odam ko'chada yotibdi. 270 nafarga yaqinlashib qoldik. Mana palatkalarimiz buzildi. 13-ta palatka qoldi. Unda sklad qilib qo'yib qo'yishgan. Palatkalarni buzishgan. Mana shuncha o'zbek ko'chada qo'l bo'lyapti dalaning o'rtasida. Bizga o'zimiz musulmonlar yordam tariqasida ehson qilayotgan qo'l beryapti. Shu yerda xo'sh Rossiyada, ayniqsa Moskvadagi karantin cheklovlari bois minglab o'zbekistonliklar ishsiz, pulsiz, tang ahvolga tushib qolganlar. Rossiyalik tadqiqotchilar Moskvada 500,000 ziyod mehnat muhojirlari ish va daromad manbaidan ayrilganini bildirishmoqda. Shu bois yuzlab o'zbekistonlik muhojirlar davlatlararo chegaralar yopiqligiga qaramay vatanga qaytishga urinishmoqda. Ayollar ham bor. Beremin ayollar, qo'llari singan bolalar, og'ir ahvolda yosh kattalar, qariyalar ham bor. Iltimos yordam qilishlaringizni kutamiz.